assalomu alaykum aziz do'stlar sizlar bilan navbatdagi video obzorda yana diydor ko'rishib turganimdan juda ham xursandman doimgidek ham sarmoyasiz ham sarmoyali proyekt haqida ma'lumot bermoqchiman bu sizga juda qiziq bo'ladi ishonaman chunki bu haqiqatdan immunitsiyaga boy bo'lgan saytlardan biri videorolik davomiligida aytib o'tib ki, aziz obunachilar men sizlardan judayam xursandman bo'layotgan kommentariyalar erishayotgan yutuqlaringiz meni o, -o boshimni ko'klarga ko'tarmoqda va videoroliklarimiz orasida ozroq suslashish bo'layotgani sababi men ki, sizlar haqiqatdan da o'zlaringiz kutgan narsaga erishganlaringizdan so'ng takror yana yangidan yangi saytlar haqida ma'lumot berishni boshlayman hozir juda judayam ijobiy natijalarga erishyapmiz tom ma'noda juda zo'r natijaga erishyapmiz kommentariyalar bunga isbot bo'lishi mumkin oldingi sarmoya saytlari haqida ma'lumot bergan videoroliklarimizn kommentariyasini o'qib chiqing internet davomida pul ishlashga qiynalayotganlar haqiqatdan realni yaxshi narsaga erishyaptiki shular kommentariya yozib qoldiryapti va meni shu jumladan aytib o'tishim kerak bo'lgan gap biz men boshida ham aytganman bizga o'n ming yigirma ming kishilik jamoa kerak emas bitta bo'lsin zo'r bo'lsin deydiku o'nta bo'lsak ham a taк от души д komanda bo'lib ishlashni men judayam yoqtiraman va xudo xohlasa rejalarim bor galdagi videorolikda albatta konkurs qilamiz bu konkurs ham sizni daromadingizni oshirishgaolib keladiki lekin aslo orqaga qaytarmaydi ya'ni bu konkursda hamma g'alaba qozonishiga harakat qilamiz demak biz ketdik videorolikni diqqat bilan ko'ring va o'zingiz baho bering sizlarga judayam ajoyib sayt haqida ma'lumot bermoqchiman ha boshidagi gap so'zlarga yana takror aytaman internet olamida pul katta siz esa bo'lajak milliarderlarsizlar demak sizlarga tavsiya etmoqchi bo'lgan saytim juda judayam ajoyib sayt ushbu sayt haqida ma'lumotlarni juda judayam ko'p tanishib chiqdim sayt bugun o'z ish faoliyatini boshlagan bugun emas tog'irog'i kecha hozir уже ro'yxatdan o'tib ketadi demak diqqat bilan e'tibor bering saytimiz ohе dizayndan barcha tanidiki nt saytining o'ziginasi faqat bu yerda dizayn o'zgacha va juda o'zgacha sharoitlar yuzaga kelmoqda bu yerda yutqizishdan yutish ko'p bo'lmoqda hozirgi ayni damda buni videorolik davomida o'zingiz ko'rib guvohi bo'lishingiz mumkin videoroikni diqqat bilan ko'ring albatta baho bering saytda hozirda o'ttiz sakkiz ming olti yuz o'ttiz bitta foydalanuvchi bor videniya bir kundan beri ishlayapti kassa proyekti proyektning ichidagi mablag' yetmish ming ikki yuz to'qson uch rublni tashkil etmoqda ми выплаты ya'ni o, bu saytimiz to'lagan summa besh ming olti yuz uch rublni tashkil etmoqda реферальнi bu bon, реферальный re, referalini... balans или выотный bonus ya'ni bu yerda bonus kunlik sizga 1 rubl bonus beradi registratsiyadan o'tganingiz uchun beriladigan bonus registratsiadan o'tgan foydalanuvchilar xullas salom aziz do'stlar e, bu to'laqonlik ma'lumot yonida keltirilgan endi sizda savol tug'ilishi mumkin sytdan qanday registratsiada o'tamiz saytdan registatsiya o'is jarayoni judayam oddiy buning uchun sizga vи конtaк proflingiz kerak bo'ladi vi kontakt profili uchun mana bu yerda avtorizatsiya tugmasini bosamiz ya'ni tasdiqlov mana bu yon tarafda mana ko'rib turganingizdek sayt silkasi videosida bo'ladi va boyti tugmasini bosish orqali biz vi kontakt profilimizg dostup bergan holatda saytdan ro'yxat sayt bir narsani unutmang sayt ro'yxatdan o'tganimiz uchun besh rubl bonus beradi va mana bu yerda ko'rib turganingizdek получить bonus bo'lib turibdi ikkinchida aynan mana shu pолучить bonusga kirib har bir odam har bir odam unaqa e, bunchadan bunchagacha emas har bir odam bir rubl bonus bu, albata, cüda, cüda, cüda ruhatan, sonra, bir rubl bonus olish imkoniyatiga ega bu albatta juda juda ajoyib endilikda saytdan ro'yxatdan o'tganimizdan so'ng xuddi shu shtartda bir rubl bonus e, olamiz har yigirma to'rt soatda bir soat har yigirma to'rt soatda bir marta va играт tugmasini bosamiz bu yerda меньше bo'lshi tugmalarini bosish orqali saytdan pul ishlaymiz demak stavka tikilgan bir rubl sakson foiz g'alaba shans vigrishi sakson sakkiz foiz u yerga bir qo'yishingiz ham mumkin yutuq kattarib boraveradi mana bu yuqorida esa yutug'imiz ya'ni bir rubl o'n uch капейка yutib olishimiz mumkin ya'ni o'n uch капейка utib olishimiz mumkin bu yerda bo'layotgan o'yinlar ro'yxati ko'rib turganingizdek judayam ko'p pobeda qayd etilmoqda bitta yutqizish bor ekan hozir kimdir baribir yutqizadi demak e'tibor bering bu yerda hamma kichkina summadan boshlanyapti kimdir agar foizni ko'taradigan bo'lsa ya'ni shans vigrishini ko'taradigan bo'lsa yutqizib qo'yapti men shuni kuzatib o'zim analitika qildim va biz ham hozir bir ikki marta menьshiga bosib ko'ramiz boshladik ko'rib <laughs> turganingizdek g'olib bo'ldim va 13 kopeyk qo'shib berdim Ozroq tin olamiz <laughs> hozirda sayt yangi bo'lganligi uchun faqat g'alaba bo'lyapti faqat g'alaba bo'lganda qanaqa yutqizish ham bo'lyapti Bu buni tan olish kerak men o'zim to'g'risi balansimni 3 rublga ham tushirib qo'ydim 2 rubl yeb qo'ydimda keyin уже asta asta strategiyalarni o'zgartirib har xilcha o'yin qilib ko'rdim, g'alabaga erishdim endi sizda savol tug'ilishi mumkin Sunnat, sen nega muncha karallab sarmoyasiz deyapsan deyishingiz mumkin men hali 1 rubl bilan saytga kirgizganim yo'q saytni o'zini bonusidan ko'tarishga harakat qilyapman va mana ko'rib turganingizdek yana g'alabani qayd etyapman ondasonda bo'lshiga ham bosib oaylik mana bo'lishida ham yutyapmiz mana ro'yxatda ham asta sekinlik bilan sunnat paydo bo'ladi yani endi bu to'g'risi meni internetim tezligi past bo'lgani uchun ro'yxat tez tushmayapti agar sizda internet tez bo'lsa men boya o'zim haligi to'rt g ishlab ko'rdim bu uz onlayn uz offlie to'rt gda ishlagan vaqtim shovullab olib yutayogan odamlar ro'yxati tushyatndi asta tushyapti ko'rayotgan bo'lsangiz hozir birozdan keyin aziz sunna ham paydo bo'ladi bu mening profilim bo'ladi shunda demak yana marta şey yana yutdim aziz do'stlar shu yerga kiring misol uchun shu bo'limga kiringda mana sunnat azizov уже meni pobedalarim chiqib kelmoqda yeb qo'ydim уже ko'ryapsizmi e, endi bu yerda e, yana ko'tarishingiz mumkin e, boyagi uелчить qilib rublni ikki rubl qilib ko'ri turganizek yana ko'tarish jarayoniga kelyapman maslahatim saytga kirgan vaqtingiz uch to'rt marta o'ynang o'zingizga qo'shilganini his qiling misol uchun azartga berilib ketmangda har ikki soat yo bir soatda bir marta kirib mensh tugmasini bosish bu og'ir emas og'ir emas menimcha meni fikrimcha va unaqa birdaniga ko'tarib ham ketavermang summani chunki besh rubldan ko'paytirishga harakat qilyapsiz va kunlik bir rubl bonusni olish imkoniyatiga egasiz endi yana bir savol saytdan pulni qanday chiqarib olamiz saytdan pulni chiqarish uchun vs tugmasini bosasiz diqqatni e'tibor bering tugmasini bosganimizdan keyin bizga to'laqonli ma'lumot beryapti komissiya 0% hech qanaqa komissiyasiz vivo payer minimum 35 rubl ya'ni siz saytdan pul chiqarishingiz mumkin 35 rubl va bu yerda yana bu yerda e, minimum 35 rubl Yandex bular a bittagina Kiwi esa ruchnoy выплата ruchnoy minimum 35 rubl barchasi 35 rubl va bir narsani unutmasligimiz kerak saytdan pul chiqarishimiz uchun 30 rubl пополнения qilishimiz kerak mana bu yerda registratsiya bu 5 rubl olib qolinadi ya'ni ıı, pul chiqayotgan vaqtingiz besh rubl bonusga berilgan besh rubl olib qolinadi bu yomon emas do'stlar to'grisi bundan sizlar xafa bo'lib ketmanglar ey besh rublni olib qolar ekan deb o'zi bergan pulni shunchaki o'zi olib qolyapti endi kaseloklarni qanday kirgizamiz призветь кошелок tugmasini bir marta bosish orqali biz kosheloklar sохранить qiladigan bo'lmga o'taiz men bu yerga misol uchun paye koshеlogimni соxрaniт qilaman tog'risi prdan foydalanishni judayam yaxshi ko'ramaн пре qildik va mana ko'rib turganingizdek bizni payr kashelogimizni soxranit qilib oldi saytga pul kirgizmoqchiman to'g'risini aytsam chunki saytga pul kirgizmasdan turib pul chiqara olmaysiz buni albatta galdagi videoroliklarda xudo xohlasa pul chiqarib ko'rsatib sizlarni ishonchlaringizni oqlagan hlatda videorolik olaman va yana sizlarga taqdim etaman hozirda sizlarga tavsiya etmoqchi bo'lgan saytim aynan mana shu sayt sayt сылкаsi video ostida bo'ladi yana takrorlayman telegram kanalimizga obuna bo'lmaganlar bo'lsa albatta telegram kanalimizga obuna bo'lib qolsin chunki u yerda yangidan yangi proyektlarni chiqarishga imkon qadar harakat qilyapmiz sizlarga esa barallal aytamanki omad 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 galdagi video obzorlarda yana ko'rishguncha aziz do'stlar kattakon omad cho'ntaklaringizga daromad internet olamida pul katta